Soğukçalardan yukarıdan keserlikler. Bugün şunlar hakkında yaklaşık otamız. Videonu okur geçe ötkezmesten görün. Güde muhum video. Cins oloka paytidagi bir xillik jonga tegdimi? Yoki bo'lmasa cins oloka paytidagi yoqimsiz hidlar bezovta qilyaptimi? Unda sizlarga soft xushbo'y lubrikatlar to'plamini tavsiya etaman. Bular jinsiy aloqa payti noxush hidlarni, noqulayliklarni, kundagi quruqlikni, og'riqni bartaraf etadi. Eng asosiysi homilador ayollar uchun ham bezarar hisoblanadi. Sababi tarkibi faqat va faqat o'simliklardan iborat. Soft lubrikantlarni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan topishingiz mumkin. Misol tarkibida bitta voqea aytib beraman. Bir bemorim keldi, bemor keldi, qarasak jinsiy olat boshidan yiring kelyapti. Bemordan so'radik. "Ha, nima bo'ldi? Jinsiy aloqa bo'ldim." "Yo'q, men jinsiy aloqa qilmadim, hech nima bo'lmadi," deydi. Aytaver deb u yo'g'idan so'radik, bu yo'g'idan so'radik, oxiri aytdi. Qarasak, u fohishaga borgan ekan va bez prezervativ, ya'ni himoyasiz jinsiy aloqa qilgan va rashu infeksiyani yuqtirib olgan. Ya'ni gonoreya kasalligi bu. Gonoreya kasalligini yuqtirib olgan. Do'stlar, bugun mana shu jinsiy aloqa qilganda fohishalar bilan qanday kasalliklar yuqib olishi mumkin? Shuni gaplashib o'tamiz. Birinchisi, hozir aytib o'tganimdek, gonoreya. Bu jinsiy a'zo yo'llarida infeksiya tushib, gonoreya infeksiyasi yiringchi holatni olib keladi. U vaqtida davolanilmasa, to'g'ri davolanilmasa, prostataga moyakka o'tib ketadi. Kerak bo'lsa, bepushtlikkacha olib kelishi mumkin. Keyingisi bu gepatit B, gepatit C kasalliklar. Jigarni batamom quritadi. Jigarni yeb bitiradi. Bu hayotingizga juda katta to'sqinlik qiladi va xavf soladigan kasallik hisoblanadi. Keyingisi VIH, ya'ni AIDS kasalligi. SPID deb aytsa ko'pchilik biladi. Bu ham jinsiy aloqadan yuqadi. Ya'ni himoyalanmagan jinsiy aloqadan yuqadi. Keyingisi albatta bu sifilis. Do'stlar, bu jinsiy aloqa bilan yuqadigan infeksiyalar juda ko'p. Hozir sizlarga eng ko'p uchraydiganlarni aytib sanab o'tdim. Maslahatim, bunaqa joylarga bormang. Birinchidan o'zingizning sog'lig'ingiz ketadi. Ayolingizga ham bu infeksiyalarni o'tkazib qo'yishingiz mumkin. Hayotingiz izdan chiqib ketadi. Uje hayotingizni keyingizga solish qiyin bo'ladi. Albatta, bu kasalliklarni davolash juda qiyin bo'ladi. Va hayotingizni, umringizni qisqartirishingiz mumkin. Xulosa qilish o'zingizdan. Siz nimani tanlaysiz yoki mana shu fohishalarni tanlaysizmi yoki infeksiyalarnimi? Albatta, o'zingizga havola. Menimcha, bugungi videorolikimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling.